Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar va YouTube kanalimni obunachilar. O'tgan safar mana shu idish bilan birga fokus ko'rsatdik. Bor yo'g'i 100 ta like evaziga mana shu fokusni qanday bajarilishini, sekretini ko'rsatib beraman deb aytgan, va'da qilgan. Mana va'daga vafo, hozir ushbu fokusni, sekretini sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Faqat like bosishga qilib, qo'llab-quvvatlab turishingizni iltimos qilardim. Demak, fokusni boshlaymiz. Bu qo'limdagi idish maxsus idish hisoblanadi. Buni fokuschilar uchun, illyuziyachilar uchun maxsus magazinlarda sotiladi. Bu idish shishadan yasalmagan, bu oddiygina mana buklanadigan oddiy rezina idish. Buni kichkina qilib buklab qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana shuncha bo'ladi. Va yana o'z holiga qaytadi. Buni sekretini ochishdan maqsad ko'p iltimoslar, kommentariyalar bo'ldi boshqa sahifalarimda. Shunaqa kuchliroq fokuslarni, sekretlarini ochib bering deb iltimos qilishdi. Shu sababdan sizlarga ushbu fokusni, sekretini ochib beryapman. Bu selofan paketdan oddiy paket. Bunga solib xuddi boyagidek bu idishimiz kichkina bo'lib taklanib qoldi. Fokusni siri shu edi. Kanaldan yiroqlashmang. Qo'llab-quvvatlab turishingizni iltimos qilaman. Kelasi safar bundan ham ajoyib fokuslarni sizlar uchun tayyorlab qo'yganman. Ko'rishguncha.